دای وطن یگان سند دلم دایم وطن یگان سند دلم دایم Assalomu alaykum. Akalar qo'shaloq bayramlar bilan. Bu kunga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yetkizganiga shukr. Mana bu yerdagi oshda, ozgina pechay qanta, bir bananda, nonda nasiba bo'lgandek, didorda ham nasiba bor ekanda akalar. Bu ham rizq ko'rishlik. Yetkizganiga shukr. Bayramlar muborak bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha akalar. Menga Samarqanddan taklif tushdi Navruzga. Navoiydan taklif tushdi. Jizzaxdan taklif tushdi Opodda. Qarshidan taklif tushdi. Hammasi soqqali. Mana nima desam ishlaysizlar sizlar? Fisabilloh, borganim yo'q. Namanganga boraman dedim. Shunda atushi Namanganga kelgim keldi. Anchadan bir sal ijodlardan charchagan edim, sal raslablayni ham kerak. Namanganni rosa raslabitsa qilasiz-da? Manga mazada, oka. 70% tekin. Nariga 30% ni ham o'zlari to'laydi aka. Kelishim bilan bayram shuhuqi bo'ldi. Akalar, hammanglar bilasizlar, men Real jamoasiga muxlislik qilaman. Mana shu chetvert finalda hozir, meni o'zimni shaxsiy fikrim, shu Real Hozir Barsaga tushmay tursa bo'ldi dedi dedim. Hozir tushmaslik kerak edi-da aka. Xuddi shuning singari aka, shu Barsa ro'para kelsa-chi hayajonlanib turaman. Momonda. Kuchlikda aka. Kuchlik. Xuddi shuning singari Navbahorda-chi men bitta mana shu lokomotivga ro'para kelsa hayajonlanib turardim. Mashindan cho'chirdim men. Hozir Barsadan cho'chigansan endi Navbahorga lokomotivdan cho'chirdim. Ishoninglar aka, cho'chirdim. Yuragimdagini aytayapman. Ya maza qivordim aka. 2-0 bayramlama borak bo'lsin. Eng mana shu 2-0 da hamchi akalar. Futbolchilarimiz ham hissasi bor, lekin bu sizlarni hissanglar, sizlarni mehnatingizlar, Navbahorning muxlislarini mehnati bu. Yo biz bitta opodamiz aytibdilar. Baqir chaqir qilmasan o'ynamaydi da bu xurromlar. Yo opodma, bu eshitganim aka. Navbahor Eng qattiq materiali top kelyapti debdi. Dunyoda eng qattiq narsa nima ekan? Desa, eng rivojlangan davlat hozir Amerikami? Ha, Amerikani qidiramiz. Ketdik, uchtasi boribdi. Kirib chiq, 2 kun ruxsat Amerikanchiga. Eng qattiq narsani topki. Joni sog' bo'lsin aka.
Abu eng yumshoq narsa bu aka. Rahmat to'yiga birga yurganman Rustam aka bilan. Amin, amin. Bismillahir rahmonir rahim. Buyurun nasib qilsin aka. Buyurun nasib qilsin. 25300 tomoshabin kiribdi. Agar nomi Novog'or muxlisichi har bittasi 10 mingdan bersa ham bormi? Ya, agachi har o'yinga 10 mingdan bersanglar, men o'zim o'ynayman aka. Shuning uchun hech bo'lmaganda hat-trikda aka. 10 mingdan bersa ya. Lekin sharti stadionga tushib qistirish bo'ladigan bo'lsa, aka, o'yin ham 3 kun bo'ladi-da. Eng qattiq narsani topdi. Amerikaga kirib ketibdi ikkitasi. 2 kundan keyin topdingmi? Topdim. Nima ekan? Desa texnikasi ekan. Ayniqsa voyenniy harbiy texnikasi o'ta qattiq, mustahkam ekan. Bundan qattiq narsa yo'qmi-kun? To'xta, Rossiya ham kam bo'lmayapti. Hozir Rossiyani qidiraylik. Rossiyaga borib ikkitasini qo'yib yuboribdi, qidirib chiq. 2 kundan keyin chiqib topdingmi? Topdim. Nima ekan? U texnika ham hech narsa emas. Materiali ekan, metali. 5000 gradusda erimayapti, shunaqa ixtiro qilibdi o'rislar. Shunda raketani nasrani yasar ekan, 5000 gradusda erimayapti, suvni ustida cho'kmayapti. Bu qanaqa material bo'ldi? Qanaqa metal bo'ldi? Eng baquvvati, eng qattiqi shu ekan. Desa, bundan qattiqi yo'qmi-kun? To'xta, O'rta Osiyoga ham boraylik, qaytga, O'zbekistonga, Toshkentgami? Toshkent poytaxti. Biz aylanib vodiyga o'taylik. Aylanib bizni Namanganga kelibdi aka, Xudoning qudrati bilan, voy. O'zbekni shu Namangandan qidir, eng qattiq narsasini. Ikkitasi kirib ketib aka, bir kundan keyin qaytib chiqibdi. Topdingmi desa, topdim debdi. Texnikasi ekan desa, yo'q, texnikasi emas. Metali ekan desa, metal ham hech narsa emas. Jonli ekan, naval ekan debdi. Eng qattiq narsa ya, ha, nima ekan desa, Navbahorni balelshilarini jag'i ekandirmish aka. Mashi sizlar haya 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 qilib turmasanglar-chi aka. Turaveradi aka, xo'rozga ham ichmasa deb turishingiz kerak. Turaveradi, sostav yangilanib zo'r bo'libdi, yaxshi bollar olinibdi. Rosa xursand bo'ldim. Shu paytgacha ham yutuqlarining egasi silasizlar. Bizning Navbahor oldingi mana bularni endi sal ehtiyot qilinglar, yosh o'yinchilar akalar iltimos. Bola chaqasiga, kelajakka kerak, oilasiga kerak. Oldingi o'yinchilarning hammasini nervini qilib qo'ydinglar-ey. Nervini qilib qo'ydinglar, xafa bo'lmanglar. Men o'zim necha marta shapkani bostirib kirdim. Ichinglarda bo'lganman, ana shu yerda Navbahorda aka. Birorta yolg'on aralashtirmayman. Eshitganim boshqa viloyatlarda bunaqasini eshitmagan. Bizda faqat Navbahorda. Voy, tep shalash! Aka, o'shandoq baqiriq va 20 ming kishi eshitiladigan u futbolistga. Va qiyishib futbolist to'pini ketayotib turib asab ko'tib to'p qolib ketib ustam tribun bilan urushib ketyapti. Bitta gol urib qo'ysa bormi? Tavba qildim. Tishuk! Ikkita urdirib qo'ysa yetdiq. Temanglar ey. Xorazga xoraz o'ynaydi, xorazga maka o'ynamaydi-ku akalar. Shuning uchun o'zini holiga qo'yinglar. Bizda-chi gapchi ko'pda, gapchi ko'p. Navbahor muxlislari ham. Ishqiboz odamda-chi, bozi bor odamda-chi, hamma gapchi. Aka, 3 kun oldin kelyotirib, Toshkentdan kelyotirib, Qo'yliqdan bitta mashinaga o'tirdim akalar, bo'lgan ish. Bizda Andijoncha andilik bor, Andijoncha gap. Ashchi, ishonavering, aka. Bo'lsa, bizda Namanganda o'zimizni jargonimiz bor, gap uslubimiz bor. Askiya voy, yo'lda kelyapman, Qo'yliqdan bitta oldiga o'tirdim, orqaga 2 kishi o'tirdi, ayol kishi bilan bir yigit o'tirdi. Manimcha qarindosh ekan shekilli, yosh kattaroq opa, ikkinchi abi. Yo'lda gaplashib kelyapmiz, irvadonliklar ekan. San'atdan gap boshlanib, san'atdan xo'rozga o'tdi. Oka rostdan ana kinoda tumanda siz rostdan xo'rozga ishqibozsiz-a? Akalar xo'rozga ishqibozligim bor-da endi. Oka araqqa ishqiboz bo'lganda, yanaydi mikrofondagi ishqiboz bo'lgandan xo'rozga ishqiboz bo'lgan yaxshi. Gap aka san'atdan xo'rozga o'tdi, xo'rozdan itga o'tdi. Gap boylanib ketaveradi. Orqadagi ikkita o'zimiz Namanganlar bilmagan foydada askiya qilib qo'ydi, gaplashib kelib turib. Qaynimlarnikidan itni ham ko'rdingizmi, o'zi ham eshodo keladi, katta. Desa narigi yigit ham, voy, Rostan katta ekan, kincha voy. Bo'yi bo'yimdan keladi, voy. Desa, ha, aytibdiman-ku, eshodo deb. Kutilmaganda askiya qilib qo'ydi, ey. Sharta gapirib yuboraveradi-da bizda. Bitta hoji aka aytyapti.
yumalab qoldim kulib aka Sardoba bozor oldi. Iskandarjon realchisa xo'sh begona qilmasdan realga Saloh olaverish kerak. Nimaga dingdi? Ha, o'zimizdan-da u Saloh. Bilmaysizmi o'zimizdan, Omongondan. Anaga borib, Yevropaga borib, endi Liverpoolda prosta Saloh bo'lib ketdi. O'zi asli ismi Salohiddin. Endi biz Namanganda shaharda Saloy deymiz. Bu oshinolikni uka, kuyib pishib. Shunchunchi, ichimizdan chiqsin Salohlar aka. Nevaralinglar Salohga o'xshagan bo'lsin, Messiga o'xshagan bo'lsin, sizlar boshqadan bo'lmaydi aka. Ishqivozdan chiqadi aka. Sizlarni qoninglardan chiqadi. Chiqsin, faxrlanaylik, ko'paytiringlar bularni sonini aka, 3 tadan bittasi chiqar. Rizqini Xudo bizni o'zbekchilikka bergan aka, serfarzandli edi. Rizqini bergan ekan, bo'yniga ham olib qo'ygan. 23 ta bolasi bor ekan aka, bitta o'zbek emas, 23 ta. Bu degani mat gerayina, otets, molodets deganida. Aka 17 tasi o'g'il bola, 6 tasi qiz bola ekan. O'g'illari katta bo'lgandan keyin dadasiga mehri jo'shib ketganmi, muhabbat oshib ketganmi, hurmatmi, e'zozmi, nima bu bilmadim. Tarbiyani mevasimi? Aka 17 ta o'g'il bir joyga to'planib olib, otasini ana piri komillarga o'xshab, sultonlarga o'xshab ko'tarib yurishar ekan aka. Yerga qo'ymas ekan. Bittasi charchasa ikkinchisi ko'taradi, ikkinchisi uchinchisi ko'taradi. Gurr ko'tarib mahallada osh bo'lsa oshga olib boradi, yerga qo'yish yo'q. Gurr ko'tarib juma bo'lsa jumaga olib boradi. Gurr ko'tarib Navruzga olib keladi, yerga qo'ymas ekan. 1 yil, 2 yil bo'lsa ham qo'shnisini havas qilibdi. Bitta o'g'li bor ekan. Baqachaq o'g'lini chaqirib, "O'g'il bolaman" deb yuribsan o'zingcha. Haqiqiy o'g'il bola. Mana o'g'il bola, 17 ta o'g'il. Qara, dadasini yelkasiga chiqarib olganiga 2 yil bo'lyapti, hali yerga qo'ygani yo'q. O'g'il bolaman deb yuribsiz. Qo'ya. Aka otasini o'ksigani tegibdi. U ham bitta o'g'il bo'lgani bilan bizni Namangan tilida aytganda yaka tug'ma ekan. Bo'ri bosar ekanda, bitta o'zi 20 taga arzir ekan. Kechqurun akani sarbasga chiqibdi-da aka. 650 g urib anonga kelibdi, 23 tani aka darvozasini bir tepkirib borib, "Voy, 23 tang, baqacha." Razbor boshlanibdi. Polvon terib qo'ygan. Sanlar nima men dadamni ko'yinni o'ksiyapsanlar. O'zlaricha dadalaringni reklama qilib ko'tarib olib, aqa olib borasan, baqa olib kelasan, 2 yildan beri yerga qo'ymaysan. Dadang yerda yura olmaydigan bo'lib qolganmi? Otangni qatta ko'tarib yurasan, aytayim. U hajga olib borganda ko'targan yarashadi. Bu mahalla Makka emas, riyo qilma. Risobga qilma. Qo'y dadangni yerda yursin, desa katta o'g'li. "Jon aka, majbur qilmang. Dadamizni yerga qo'ya olmaymiz." Nimaga yerga qo'ya olmaysan? Aka, dadamizni yerga qo'yib borsak, ko'payib ketyapmiz demiş aka. Shuning uchun voy! Kelajak uchun ham Navbahorga muxlis kerak-ku. 50 yildan keyin ham Navbahor bor bo'lsin. 100 yildan keyin ham jamoa borsin. Uni muxlis qayerdan keladi? Aka, Farg'ona Nukusdan kelmaydi, o'zimizdan chiqsin. Muxlisini Parvardigor ko'paytirib bersin. Muxlis ko'p bo'lsin, ko'payinglar akalar. Manga o'xshagan san'atkorlarga ham ish ko'payadi o'shanda akalar. Bor gap. Parvardigor sizlarga bersin, sizlarga bersin, sizlarga bersin. Yaxshi kunlarga kelaylik, sizlarning qo'linglardan bizga bersin Xudo xolisa. Dupp gapiring. Alloh rahmatli Rustam aka bilan to'ylarga yurganman. Bir mahalla sozanda bo'lganman. Bu yigit bilan ukalar kichkina yigit bo'lishgan. Iloho dedilarini aroqlarini shodalab yana ham mustahkam bo'l, haqiqiy Namangan yigitlardan bo'lsin. Chunki o'z Namangan yigitlar fakt sizlarga aytaman, Abu Dabi 5 yulduzli mehmonxonaga borsani Malachi Al-Maqsudi mister kutib oladi. U meni chiqarib o'g'lim. Xudo xolis Namanganni bola ham dunyoga tanitsin, dunyo ko'rsin. Dedilar rahmatli Alloh rahmat qilsin. Hammamiz duo qilaylik, kiliman duo qilaylik. Ey yaratganiga ham iloho mana shu Rustam akani yotgan qabrlardan bir darcha o'shib qo'yib jannat bog'chalarini tomosha qilib qiyomat kunigacha tinch osoyish yotmoqlarni ro'zi o'na sibayli hammamiz iymonni mustahkam qilgin, o'zingni yo'lingdan adashtirmagin. Mana shu bolalarni har bitta qilishayotgan ishlarda o'zing madadkor bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana fil oxirah. Amin Alloh akbar. Sog' bo'ling. Idong bilan ko'rganda. Ha, qara. Duo vadnom bo'ldi. Duo vadnom, duo addenni, duppa addenna. Duppa mangami? Ayna bo'lishni bilmaganim, bilganimda to'pli kiymayam kelandim o'ka. Qasim shim to'plini ham bo'ldi. Men Abu Dabida kutib olmasam, o'ka Minchinorda kutib olaman lekin.
Şeydeki mahalle minçin orada. Akeler, bayramla mübarek olsun. Nusrat. Resulullah daim sonra geldi. Rabbi nusratni menge hamroh kıl. Nusrat bir. Sağ olasın. Nusrat. Nusrat degani g'alaba ekan aka. Rabbi bizden nabahar muhluslardan nusratni olma. Nusratni daim hamroh qilgin xudo xolasa. Sağ bo'linglar. Simon sevdim yana o'sha xat zibon sevdim dunyoni yig'latgan Laylo'ni sevdim dunyoni yig'latgan Laylo'ni sevdim so'ng taqdim kirar divona ko'nglim hanuz bu dunyoga ko'nglim O'shal qora soch avval sidiradi o'shal qora soch so'ngra kuydiradi o'shal qora soch oxir ildiradi o'shal qora soch so'ngra kuydiradi o'shal qora soch chang aqling kirar devona ko'nglim hanuz bu dunyoga begona ko'nglim Qorasan qora soch, o'shal nozik badan go'zal qora soch, o'shal shirin shakar asal qora soch, chong aqling kirar devona ko'nglim, hanuz bu dunyoga begona ko'nglim. Yoshlar daryoda oqdi Güzel küller bor, hani senin için ham güzel küller bor. Çam aklım kirar divana güle, hanuz bu dünyaya begona güle. Na dedim malak simon sevdi, na oşa kadı simon sevdi. Thank you.
farzandlaring aslo yo'qdir armoni deymi farzandlaring aslo yo'qdir armoni deymi bahr bahor namoyon kid bo'l zo'r namoyon bahr bahor namoyon kid bo'l zo'r namoyon og'ushlaringga doim bo'ldim xumor namoyon og'ushlaringga doim bo'ldim xumor namoyon
Sing in, yin yin na.
Ko'zlarimdan qochdi yig'ladim. Ko'zlarimdan oqdi yig'ladim. Meni mag'lub etdi qayg'u yig'ladim. Meni mag'lub etdi qayg'u yig'ladim. Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib. Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib. Ko'rsam dedim Oy jamolingni yana ko'rsam dedim Ko'zlaringga termulib tursam dedim Oyog'ingga boshlarim ursam dedim Oyog'ingga boshlarim ursam dedim Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib Tobakay men oh-ohlab yotaman Tobakay bag'rim Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib Do'sti hamroh bo'ldilar ko'z yoshlarim Surating bo'ldi manim sirdoshlarim Yig'ladim men yig'ladim daryo bo'lib Yigit bo'lsang dunyoda otmingin Yigit bo'lsang dunyoda otmingin Bobolaring yudimin ot bilgin ay ot bilgin Chol to'rtoq kiraylab Yurungin orungin Chol to'rtoq kiraylab Yurungin orungin Umringdek orutmasin Ot mingin ot mingin Umringdek orutmasin Ot mingin ot mingin Sanat chiqgan shon chiqgan Soli o'g'yoy bo'lib yurtdan yurtlarga uchgan Mana hoyat dunyoda turk saltanatin qurgan Yigit bo'lsang dunyoda ot mingin ot mingin Yigit bo'lsang dunyoda ot mingin ot mingin
ketadi otmiyonlar dunyodan xolis bo'lib o'tadi yigit bo'lsang dunyoda otmingina otmingin yigit bo'lsang dunyoda otmingina otmingin kestim poyi piyoda piyoda istay istay oxir topdim dunyoda sadog'ayman bir nazar qil qaddingdan qaddingdan ey qaddingdan istay istay oxir topdim dunyoda sadog'ayman bir nazar qil qaddingdan qaddingdan ey qaddingdan ko'rmadim asring bilan qorotni ko'rmadim ishlar kelib uchib ketdi ko'rmadim bulbam sarin bir nazar qaddingdan qaddingdan ey qaddingdan ishlar kelib uchib ketdi ko'rmadim bulbam sarin bir nazar qil qaddingdan qaddingdan ey qaddingdan otmingin yigit bo'lsang dunyoda otmingin otmingin bobolar yigitin vaq bilgin oyoq bilgin uch to'rtoq kiraylab yuringin o'ringin uch to'rtoq kiraylab yuringin o'ringin umring bekor o'tmasin otmingin otmingin umring bekor o'tmasin otmingin otmingin yurtlarga uchgan man hoyat dunyoda turk saltanatin qurgan yigit bo'lsang dunyoda otmingin otmingin yigit bo'lsang dunyoda otmingin otmingin yondiradi yor yor sahnada parvoz bilan yor yor yuragimga o'tlar yoqadi yor jonon uchun hozi bilan yor yor
bilan yor yor kuydiradi yoradi kuydiradi yoradi yor yor dalada parvoz bilan yor yor Yeah.
Thank you.
yoshligim Hayga ketdi Hayga ketdi Hayga ketdi yoshligim Yoshligimni olib ketdi O'sha qalam qoshligim Yetmaganda qalam qoshim Ketmas yerdi yoshligim Ketmaganda qalam qoshim Ketmas yerdi yoshligim Netay bunga sabab bo'ldi Shundaygina yoshligim Netay bunga sabab bo'ldi Shundaygina yoshligim Qalam qoshligim Sendan aslo rozimasman Ey mening beboshligim Sendan aslo rozimasman Ey mening beboshligim Sendan aslo rozimasman Ey mening beboshligim Qalam qoshligim Qalam qoshligim Senga bir umrli oshiqman Ishqing bilan kuyadurman mastona Ishqing bilan kuyadurman mastona Ko'p yig'lama qora kiygan janona Men ham senga bir umrli oshiqman Yoringdan ortiq sevardim seni O'sha yordan ortiq sevardim seni Zor yig'latib tashlab ketganding meni Net
Mitay shunday ekan taqdir degani Mitay shunday ekan taqdir degani Ko'p yig'lama qora kiygan janona Men ham senga bir umrli oshiqman Mas bir gülüm so'ngan bilan ko'p yig'lama qora kiygan janona Men ham senga bir umrli oshiqman Chechaksan gulzorim sam bahorim Ko'p yig'lama qora kiygan janona Men ham senga bir umrli oshiqman Mo'sihralar Ayna dil
xon etarlar bilmam mani qachon mamnun etarlar bilmam qachon mani majnun etarlar osha ulmoq chehralar moq chehralar osha ulmoq chehralar moq chehralar ostonalariga oh deb yiqilsam o'sha moq chehralar moq chehralar o'sha moq chehralar moq chehralar moq chehralar moq chehralar moq chehralar sog'indi ko'ngil qachon kelursan ko'lursan bog'imdagi gul qachon ko'lursan tungaymi dog'ul qachon ko'lursan ey malhamatul qachon ko'lursan sog'indi ko'ngil qachon ko'lursan sog'indi ko'ngil qachon kelursan tinkay mutol qachon kelursan ey malhamatul qachon kelursan qachon kelursan
ey malhamatul qachon kelursan son ko'ngil qachon kelursan hozir bitta vohoy bola aytaman keyin to'g'ri xudoga aytib beraman Açılıp diken gülüm sen vay bala Kaladaki bulağın sen vay bala Karanlık içerde vay bala Kaldırgen çırağım sen vay bala Karanlık içerde vay bala Yar etken çırağım sen vay bala Namanganin soygan voy bola Namanganin soygan voy bola Tutibla o'zigim voy bola Qachon nasib bo'lar ekan voy bola Bizga qoshib ko'zigim voy bola Qachon nasib bo'lar ekan voy bola Bizga qoshib ko'zigim voy bola Turasan voy bola Roponda turasan voy bola Muncha menga qaraysan voy bola Hammasini bilasan voy bola Bilmasak olasan voy bola Yopqatin oy bola Yoq yopqatin oy bola Chakasaga gul taqatin oy bola Opati jon qizlaring oy bola Yuragimga o't yoqatin oy bola Qaqib keladi voy bola Namanganing qizlari voy bola Qashini qaqib keladi voy bola Arif qo'yi gul hovuz voy bola Arif qo'yi gul hovuz voy bola Turkana kelganmiz voy bola Kunni bahona qilib voy bola Nor ko'rgani kelganmiz voy bola Samarqanning soyi bor voy bola Yulduzi bor oy bor voy bola Farg'onaning qizlari voy bola Qoshlarida yoy bor voy bola
Rachaki dangira, sulfash ham dangira. Rachaki dangira, sulfash ham dangira. Yar asra khujiana ana, arachaki dangira. Mira vi, hamda kina mira vi. Mira vi, hamda kina mira vi. Hamda kina chimaashat, jilva kina mira vi. Hamda kina chimaashat, jilva kina mira vi. خوش بگیم یار و بادرامت از خوش بگیم یار و بادرامت چکر چکیدن گیره زلفاش خندن گیره چکر چکیدن گیره زلفاش خندن گیره گه بولشم که بس aytaman menga rahmat etmasang ey yor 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 seni xudoga aytaman Qazar buldum Besabr beqarar buldum Seni ko'rmoq qazar buldum Besabr beqarar buldum Sensiz dunyoda xor buldum Beva seni xudoga aytaman Sensiz dunyoda xor bo'ldim ey yor Seni xudoga aytaman Seni xudoga aytaman seni xudoga aytaman Thank you.
bilmasan meni soraqlab seni xudoga aytaman seni xudoga aytaman seni xudoga aytaman yuragim yig'ladi zor zor kecha kunduz chekib azor رحمت مسن يا يار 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 سن خداگا ايتمن سن خداگا ايتمن boshim sening darding bilan tinmas yoshim ko'zimda yoshim bag'rimda toshim ona jonim men ham farzand bo'ldim ko'zimda yoshim bag'rimda toshim ona jonim men ham farzand bo'ldim جهان کرماس هندو چین ایران و توران کرماس آروم و مسدین و ایمان کرماس آروم و مسدین و ایمان کرماس آنه جانم من هم فرزند بودم آنا جانم من هم فرزند بودم farzand bo'ldim mehrlar ko'rgusi ko'ngli to'ladi ona jonim men ham farzand bo'ldim فرزند بولوب یشب یردم من زبانسز تاشلرگه باشیم اردم من سنسز نینی قرا کلر کردم من سنسز نینی قرا کلر کردم من
ona jonim men ham farzand bo'ldim o
kelsang qaylariga qochay Leyla Mana yetti yildir ey
bor hastasi otani ko'rdingiz daladan bo'lak otani ko'rdingiz daladan bo'lak Yığlama kız, yığlama Koysan
جانم سنگا قربان خلای جانم دقلسم مایدمو جانم دقلسم مایدمو آیاق لرم گبا شروع آوشنیا آشیان خرو مستین زم شوقن سرو مستین زم شوقن سرو یانین ده قلسم مایلمو دونین ده قلسم مایلمو زم شوقن سرو مستین زم شوقن سرو یانین ده قلسم نایلمو یانین ده قلسم نایلمو یانین ده قلسم نایلمو ایوه Yeah.